Hamdu sanolar Allohgadir. U barcha yaratilmishlar muallifi hamda behad ulug'likla o'zi yaratgan mavjudotlarga nisbatan o'ta muruvvatli zotdir. U biz sig'inib ibodat qilishimiz mumkin va kerak bo'lgan sherik, ittifoqdosh, o'g'il u qizlardan mutlaqo xoli, pok bo'lgan zotdir. U hech kim bilan maslahatlashmas va hech kim, hech narsa unga teng kela olmas. Hamdu sanolar hukmronlikni o'zicha da'vo qiluvchilarning da robbi bo'lgan Allohgadir. Faqat u o'z mahluqotlarga hukm chiqaruvchidir. Hayot berguvchi va o'limni tottiruvchi. O'lim esa unga ta'sir o'tkaza olmas, chunki u hamisha bir hayot, sabablarsiz mavjud, abadiy va rad etib bo'lmaydigan zotdir. Hamdu sanolar Allohgadir. U barcha narsa ustidan kuch va qudratga egadir. Undan o'zga foyda yoki zarar bera oladigan hech bir kuch, qudrat, ta'sir yo'q. Illo uning izni bilan. U yaratuvchidir. Bu murakkab olam, ko'rinadigan va ko'rinmaydigan, oshkor va g'ayb, yer ustidagi va ostidagi barcha narsalarni yaratgan zot. Aynan udir. U Allohdir. Aziz, buyuk va qudratli. Yaqin va uzoq bo'lgan osmonlarni, atmosfera, yarim shar, stratosfera, yulduzlar, sayyoralar va galaktikalardan da tashqari bo'lgan fazoni da yaratgan udir. Bularning barchasini eng mayda tafsilotlarigacha xilma-xil qilib, ulardan ilmiy qonunlarni chiqarish imkoni bilan tizimli tarzda yaratgan zot aynan Allohdir. Ammo bu yaratiqlar shunchalik keng qamrovli va murakkabki, ilm-fan ular ustidagi izlanishlarni yakunlay olishga qodir emas. Alloh subhanahu va taolo shunchalar aziz, buyuk va qudratliki, u jamiki mahluqotlarini hech qanday uzilishlarsiz bir vaqtning o'zida bo'l kalimasi ila yaratgan zotdir. Osmonlar u yer, farishtalar, jinlar, odamlar, jonivorlar, qushlar, hasharotlar, dengizdagi har qanday turdagi baliqlar barchasi uning birgina amri bilan u insonlarga tanlov va ixtiyor berib, ulardan qaysi birlari amalda va ibodatda eng yaxshilari ekanini sinash uchun o'lim va hayotni yaratgan zot, pok va buyuk Allohdir. Osmonlardagi va yerdagi narsalar Allohga tasbih aytdi. U zot aziz va hakimdir. Osmonlar u yerning mulki, unikidir. U tiriltirur va o'ldirur va u har bir narsaga qodirdir. U avval va oxir, oshkor va pinhondir. Va u har bir narsani biluvchidir.